checheniston xavfsizlik kuchlarini joylashtirmaydi ular prezident tomonidan qo'yilgan vazifalarni bajarishi kerak bo'lgan joyda joylashgan va respublika ko'ngillilari istalgan hududda har qanday maxsus operatsiyani o'tkazishga tayyor dedi qodirov ro'yxatga ko'ra bizning davlatimiz rossiya uchun ixtiyoriy ravishda jang qilishga tayyor 70 ming kishi bor dedi u va jangchilar bilan bugungi uchrashuvni kuch namoyishi deb atash mumkinmi degan savolga u bunga arzimaydi deb javob bergan o'sha şey banderayterlarga o'sha şey dindan qaytganlarga kuch ko'rsatish chunki ular jangchilar emas degan qodirov rus qo'shinlari ukrainada bolalar bog'chasini o'qqa tutdi qurbonlar va jarohat olganlar bor Ukrainada dasumiy viloyatining axtirka shahrida rossiyalik harbiy xizmatchilar ko'p sonli raketa tizimlaridan turar joy hududi bomba qo'yadigan joy va bolalar bog'chasini o'qqa tutdi jabrlanganlar bor bu haqda xalq deputati fyodor Vinislavskiy rada telekanali efirida gapirgan kiyev viloyatining varzel shahridagi bolalar bog'chasining o'qqa tutilishi bilan bir vaqtda axtirkadagi bolalar bog'chasi o'qqa tutildi ammo afsuski hamma omon qolgan varzeldan farqli o'laroq airkada 3 kishi voqea joyida vafot etgan 17 bola jarohatlangan 3 ta og'ir ahvolda deydi u bugun men bombadan uyg'ondim keyin buni urush ekanligini angladim men o'lishni xohlamayman rossiya ukraina urushi natijasida ko'plab odamlar qurbon bo'lmoqda shaharlar vayronaga aylanyapti ukrainaning sobiq prezidenti Pyotr poroshenko qo'lida qurol bilan ekranda uh, paydo uh, bo'ldi putin bizni uh, o'ldirgani kelyapti degan u intervyusida uh, Uh, members of the battalion of the the Battalion Territorial Defense. And And we we have have uh, two machine gun. And we have, uh, more or less that's it. Hokimiyatni o'z qo'lingizga oling aftidan kiyevda qo'nim topgan va butun ukraina xalqini garovga olgan bu narkoman va nenasistlar to'dasi bilan kelishib olishimiz osonroq bo'ladi dedi putin еще раз обращаюсь к военнослужащим вооруженных сил украины Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого счета. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Украина кушинлары Харковнин турарджайлары да куплап град ракета тазымларны mirziyoyev putin bilan ukraina masalasini muhokama qildi bugun 25 fevral kuni o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning rossiya federatsiyasi prezidenti vladimir putin bilan telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi muloqotda o'zbekiston rossiya hamkorligiga doir qator dolzarb masalalar muhokama qilingan davlat rahbarlari oliy darajadagi muloqotlar yakunida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirishning borishini jumladan savdo iqtisodiy investitsiyaviy va madaniy gumanitar sohalardagi hamkorlik bo'yicha qo'shma loyihalarni ilgari surishni ko'rib chiqdi shuningdek xalqaro va mintaqaviy kun tartibidagi masalalar shu jumladan ukraina atrofida yuzaga kelayotgan vaziyat yuzasidan ham fikr almashilgan rossiya prezident idorasi kreml tarqatgan xabarda esa o'zbekiston prezidenti putin bilan suhbatda rossiyaning ukrainadagi xatti harakatlarini tushunishini bildirgan deb yozilgan putin zelenskiyning muzokara o'tkazish taklifini qabul qildi uchrashuv joyi ham aniq rossiya o'z delegatsiyasini ukraina bilan muzokaralar uchun minskga jo'natishga tayyor bu haqda rossiya federatsiyasi prezidenti matbuot kotibi dmitriy peskov ma'lum qildi ma'lumki bugun ukraina prezidenti zelenskiy ukrainaning neytral maqomini muhokama qilishga tayyorligini ma'lum qildi avvaliga rossiya prezidenti vladimir putin operatsiyadan maqsad lugansk xalq respublikasi va donetsk xalq respublikasiga yordam berish shu jumladan lugansk xalq respublikasi va donetsk xalq respublikasiga yordam berish ekanligini aytgan matbuot kotibiga ko'ra putin muzokaralar uchun mudofaa va tashqi ishlar vazirliklari prezident ma'muriyati vakillaridan iborat delegatsiyasini minskga yuborishga tayyor shu nuqtai nazardan zelenskiyning taklifiga javoban vladimir putin ukraina delegatsiyasi bilan muzokaralar o'tkazish uchun mudofaa vazirligi tashqi ishlar vazirligi va prezident ma'muriyati vakillari darajasida rossiya delegatsiyasini minskga yuborishga tayyor deyiladi xabarda avvalroq zelenskiy putin bilan muzokaralarga tayyorligini va istalgan joyda u bilan uchrashishga tayyorligini ma'lum qilgan mana har harkov shahardagi universitetni birlaridan ощагия tagida podvalda o'tiribmiz na ovqat bor na yegullik bor suv ham unchalik ko'p emas ikki sutkadan buyon mana shu ahvolda o'tiribmiz kimga murojaat qilishni bilmaymiz nam sovuq zaxda o'tiribmiz yana 2 kun shunday tursak, bilmayman Men lichna meni o'zim Covid'dan keyin holatda mana shu holatda o'tiribman hali reabilitatsiya bo'lganim yo'q hurmatli shavkat miromonovich men shu bugungi 25 fevral 2022 yil ahvoli o'zbek studentlari mana shunaqa условияlarda yashab yurishdi hattoki hojatga borishga iloji yo'q mana shunaqa podvalda zaxda namda sovuqda o'tiribmiz shuncha yeyishga ovqatlar yo'q suv ham tanqisligi bo'lyapti bizada magazinlarda polkalarda hech nima qolmagan qolmaganой <laughs> <laughs> какие красавцы не e afg'onistonda bolalarni emlayotgan tibbiyot xodimlari o'ldirildi afg'oniston shimolida bolalarni polimalitga qarshi emlagan sakkiz nafar tibbiyot xodimi o'ldirilgan birlashgan millatlar tashkiloti bosh kotibining afg'oniston bo'yicha maxsus vakili o'rinbosari ramiz alakbarov shifokorlarga hujumlar va ularning o'ldirilishi xalqaro gumanitar huquqning buzilishi ekanligini ta'kidladi tahor viloyatining taloqan tumanida vaksinachilar guruhining bir a'zosi qunduz shahrida ikki alohida hodisada 4 nafari qunduz viloyatining imom sohib tumanida yana ikki vaksinachi va bir ijtimoiy xodim halok bo'lgan tibbiyot xodimlarini kim o'ldirgani noma'lum jahon sog'liqni saqlash tashkiloti rahbari shifokorlarga nisbatan zo'ravonlikdan hayratda ekanligini aytib tibbiyot xodimlari taqib qilinmasligi kerakligini ham ta'kidlab o'tgan uning qayd etishicha halok bo'lganlar to'rt nafari ayollardir birlashgan millatlar tashkiloti tibbiyot xodimlariga hujum ortidan qunduz va tahor viloyatlarida palymalitga qarshi emlash kompaniyasini to'xtatgan bu hujumlar xalqaro gumanitar huquqning buzilishi hisoblanadi bu bema'ni zo'ravonlik zudlik bilan to'xtatilishi va aybdorlar aniqlanib javobgarlikka tortilishi kerak deyiladi xalqaro tashkilot bayonotida